Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bitta mijozimizga quyosh komplektimizni yetkazib berdik. Ikkita tumbuchkasi, tagi ochiladigan kravatimizni ko'rishingiz mumkin. И 3 metrli katta shkafimiz, модульный. Eshiklari Finline ochiladi. Подсветка lari o'zida. Ko'rishingiz mumkin. Rejimli ishlagan подсветка lari bor. Eshiklari hammasi доводчик li. И bitta trimoyimiz. Trimoyimiz hammasi tortmalari tandemni qo'yilgan, yumshoqqina ishlaydi. Haytek usulida. И kravatimizni ham tagi ochiladi. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli chiqdi. Xudo xohlasa, agar sizlarga shunaqa sifatli mebel kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverasizlar, chiroyli qilib yetkazib beramiz.